Bivaydi Champion Song Plus Edition. Yana bir ikkita qo'shardi mi? Shuni o'zi yetadi do'stlar. Do'stlar, mashina yangi kirib keldi Toshkent Motors avtosaloniga. Xo'p, narxi 33500 ga siz qanaqa komplektatsiyada qanaqangi mashinani xarid qilasiz? Shu haqida bo'ladi. Bu mashinamiz 605 km yuradi. Avvalambor barcha-barchaga assalomu alaykum. Sizlar bilan har doimgidek Kamoluddin Uz. Do'stlar, bugun biz sizlar bilan BYD Championni tanishtirib o'tamiz. Do'stlar, bizga yaqindan yordam beradi sotuv bo'limi menejeri Zarif Shoh akamiz. Assalomu alaykum Kamoliddin aka. Videoni oldingiz. Bu videomiz aka qisqa bo'ladi va tushunarli bo'ladi. Xo'p, 2024-yil 16-yanvarga video. Bu narxlar bugungi tegishli bo'ladi. Chunki narxlar aka o'sishni boshladi, sababi rastamashka jarayonlari, rastamashka jarayonlar qimmatlashayotgan sababli. Xo'p, bu jarayonni ko'rdingiz, jakemichlarimiz masalan, mikroavtobuslarimiz hozirgi kunda 1000 dollardan ko'tarilgan bo'lsa, bav mikroavtobuslarimiz 5000 dollardan 7000 dollargacha ko'tarilgan. Xuddi shunday. Yana narxlar ko'tarilishi mümkün, sababi rastamashka aytib o'tilgandek. Bularga ham hozir rastamashka yopiladi demoqchisiz. Bu mashinamiz hozircha narxlar xuddi shu holatda. Agar mabodo Ligotta yopiladigan bo'lsa, bu mashina narxi yana ko'tarilishi mümkün. Masalan, Monza narxlari yana ko'tarilyapti. Avtomatik 17000, 16500 olgan bo'lsa, Monza'ning 2024 varianti narxi yana oshgan holatda chiqyapti. Endi nimadan cheklanmaymiz? Xohlasa BYD Championimizda reklama qiladigan bo'lsak, bu mashinamiz xo'p, bitta zaryad bilan 605 km yurib berish qobiliyatiga ega, undan tashqari 218 ot kuchiga ega mashina. Kapot ostida 218 ot kuchi yotibdi. Ana bo'lmasam. 100 ga nechada chiqadi aka? 100 ga nechada chiqadi? 5-3 sekundda 100 km tezlikka chiqadi bemalol. Tashqi dizayn flagshipdan anchagina boshqacha chiqqan, bu qisqaroq chiqqan va bu yerda tumanli faralar o'zgargan holatda bo'ladi. Oldiga sensorli datchiklar qo'yilgan. Bu datchiklarimiz ancha foydasi bor shoferlarga, qisqali devorlarga yaqinroq joyga qo'yishga, parkovka qilishga ancha yordam beradi. Balon düğümlari keladigan bo'lsak, balon düğümlarimiz 19 düğümdan iborat. Mexka balonlar qo'yilgan. Almashtirib bozorga bormaymiz. Xuddi shunday. O'zi dizayn chiroyli chiqqan. Bunga hech qanday xarajatlar yo'q. Eng zo'ri mana 360 gradus kameralar bilan jihozlangan bo'ladi va eshiklarimiz 5 kulishli dasturlar. Undan tashqari Bakovda ko'rsatib o'tsangiz bo'ladi yaqinroqdan Kamoliddin aka. Slipper zona. Buni yaqindan ko'rsatish kerak, ya'ni slipper zona. Yondan ketyapsiz, yo'lda ketyapsiz, mashina harakatlanib turib, yoningizda mashina yaqinlashsa, bu signalizatsiya ichiga beradi. Tushunarli. Xo'p, yana nimasini aytsak bo'ladi? Bu yerdan zaryadning qo'yish joylari bu 220lik joyi. 220, ya'ni uy sharoitida 220 uy sharoitida to'ldirsalar bo'ladi va bu tomonda 380 voltga to'ldiradigan joylari. Ana bo'lmasam do'stlar. Ikkovini ham o'rni ikki xil joyda. Bistro zaryad. Xuddi shunday, bistro zaryad. Orqa dizaynga baho beramiz. Orqa dizayn ham o'zgacha chiroyli chiqqan. Derskiy. Derskiy. Xo'p, Kamoliddin aka, orqaga o'rishni ko'rganmisiz? Bagajlari bu yerdan ochiladi mashinamizni. Ana do'stlar, bagaj qismiga yo'l oldik biz. Bu yog'ida nima deyapti? Nima komplektlar bor? Aka, bizda zavodskiy poliklar bilan kelgan mashinamiz. Xitoydan shu turishda kelyapti, to'g'rimi? Xuddi shunday, zavodskiy polik. Bagajning joylarini ko'rsangiz bo'ladi, juda ham katta bagaj qismiga ega. Juda katta ekan lekin do'stlar. Va bu yerda aytib o'tilgan mana udentillarimiz, 220 zaryadnikimiz. Xo'p, bu yerda karaoke mikrofonlarimiz. Qo'shiq aytamiz. Qo'shiq aytamiz mashinada. Gap. Va bu clay. Ya'ni mashina teshilib qoldi deganda shu nima bilan bemalol damlab, claylab, mana bu nasos bilan bemalol damlab, yana yo'lda ketsalar bo'ladi. Zapaskasi yo'q do'stlar. Zapaska unday qo'yilgan. Ketsa shunda yamab ketishingiz mumkin ekan. Juda ham yaxshi. Bagajnik juda ham katta lekin. Вообще. Mana bularni ham ko'rishingiz mumkin. Ustida zashitniklari bor va qalin baquvvat ishlangan. Eshikda bagajning joyida ham zavodskiy qulplab qo'ysiz bo'ladi, avtomatikiy va bagajni o'zini yopsiz bo'ladigan knopkalar joylashtirilgan. Ichki salonga keladigan bo'lsa, Kamoliddin aka, ichki salonlar bir qatorni ko'rsatib o'tamiz. Kamoliddin aka, salonning ichi nima deydi? Bir qator ko'rsatib o'tsangiz bo'ladi. Voy dod, meni min deyapti aka, bu salon, bunaqangi salon faqat BYD da bor, do'stlar. Mashina o'tashlari. Bu knopkani bosishi shart emas. 300 bu 605 km yuradiganda sababi avtomatikiy o'zi tormozni bossangiz yonadi. Va rullarimiz elektronli, multirul, cruise control, climate control hamma nazoratlar bor. Monitorlari ham juda ham katta chiqqan. Bu yerdan bemalol hamma narsani boshqarib ketsiz bo'ladi.
kansiyoner deysizmi, YouTube, har xil narsalar bemalol boshqarsa bo'ladi. Planshet va 2-tadan 5 protni zaryadni ular bilan jihozlangan bo'ladi. Ana bo'lmasam, ya'ni bu er-xotin uchun chiqarilgan ekan-da. Xuddi er-xotin 2 ta iPhone'da olishadi, bemalol qo'yib ketishadi. Barlari ham juda kattagina. Eshik yopgani NFC dastur, ya'ni bu karta bilan ham bemalol kalit o'rnini vazifasini bajara oladi. Bemalol eshikni qulflab ketsalar bo'ladi. Azavas ket pullarimiz. Pullarga e'tibor beramiz. Bu ko'p BYD'larda bir-biriga o'xshash. Shunday. Ko'rishimiz mumkin. Hop, bardachilarni ko'rib o'tamiz. Bardachilarimiz ham kattagina. Hop. Sedinkasi keladigan bo'lsa, sedinkamiz Abdux Abagrev bo'ladi. Ya'ni ham isiydi, ham soviydi. Bu tizimda bu yerdan boshqarsiz bo'ladi. Sedinkani yoqasiz. Hop, qayerda edi? Sedinkani bu yerdan bemalol boshqarib ketasiz. Mana bu yerdan unga yoqsiz. Xo'p, bu isitadi. Bunisiga qo'shadigan bo'lsangiz, buni sovutadi. Ham sovutish, ham isitish. Aynan kerak bo'ladigan narsa bu sedina. Xuddi shunday. Shunda o'tirganingiz muzdagi o'tirmaysiz-da, issiqini o'tirib ketaverasiz. Issiqini o'tirib mazza qilib ketasiz. Bemalol orqa tomonlaringiz ham, belingiz ham issiqini ketaveradi. O'tirgan odam qo'rqmasdan o'tirsa bo'ladi. Вообще, do'stlar, mashina orqa yonuv eshiklar, orqa salonga keladigan bo'lsa, aka. Xo'p. Xo'p, orqalarini ham ko'rsatamiz. Bu yoq polni yotqizib tashalgan ekan. Hozirgina tamojindan keldi mashina. To'g'ri tushunamiz. Voy, do'a. Karobkada nima podarkka bordi bu yilingiz? Menimcha batareya. Yo, batareya deb. Bu zaryadniki, 380 li, uy sharoitidagi bistre zaryadni. 380 emas. Hozir sizga ko'rsatgan sal kichikroq zaryad beradigan, bu undan ko'ra kuchliroq zaryad beradi. Ya'ni bu mashinani 220 ligi bu. İçide bu podarkaga ketadi, shunga qo'shilib. Bu 220 ligi. Yonida turgan 7 kilovatli deylar. Sal kichikroq bo'ladi kilovati. Orqa dizaynda o'tirsa ko'rib o'tsiz bo'ladi. Odam bemalol mana qiynalmasdan o'tirsa bo'ladi. Oyoqda orasida joylaman shuncha. 450 dan oshiqroq joy bor. Orqada 100 bi zaryadni joylari ham bor ekan, i deflektorlar. Eng muhimi aka, tomimiz panorama tom hisoblanadi. Qani? Do'stlar, patolog polni panorama ko'rishimiz mumkin va katta lyuklarga ega. Oxirigacha ochiladi bu. Qani ko'raylik, ko'rsataylik, bu yog'i zvezdnoy neba deydi-ku, nastoyashisini ko'rib ketasiz buni ichida. Gap yo'q, bu polni mana yarmigacha ochilyapti. Tepasi yarmigacha ochiladi, pardasi esa polni esa oxirigacha bemalol ko'tariladi. Hozir muokada yangi keldi, endi qish. Hozir qorni ko'rib turibsiz, tashqarida qorlardi. Shuni hisobga ozgina kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, xafa bo'lishmaydi, xudo xolasi muxlislarimiz. Xo'p, do'stlar, hozirgi kunda bu mashina O'zbekistonda keng tarqaldi, ochig'ini aytadigan bo'lsak. Ko'pgina aka-ukalarimiz minib yurishibdi, haqiqatdan baraka topishdi. Realni mana shu BYD kompaniyasiga tegishli bo'lgan mashinalar shu aytilgan kilometrlarni yurib beryapti ekan ochig'i. Hozirgi kunda eng ommalashayotgan mashina qaysi deb o'ylaysiz, Kamoldan aka? Elektromobillardan BYD. Elektromobillar. Tesla bilan bemalol raqobat qilyapti. Hozirgi kunda 2023-yilda chorak qismiga kelib BYD Tesladan sotuv bo'yicha o'tib ketgan. O'tib ketdi. Ilg'or darajada. Va bundan oldingi chiqqan flagship qanday odamlarga xizmat qilgan bo'lsa, zo'r xizmat qildi. I chempioni ham xuddi shunday sinovdan o'tdi mashina. Keyin aka, shu yerda qo'shimcha bu Tesladan o'tganiga yana bitta men dalil deb bilaman. Ya'ni Tesla kompaniyasiga bu BYD kompaniyasi batareya ishlab berar ekan. Xuddi shunday. BYD kompaniyasi o'zi akkumulyator ishlab chiqarish bo'yicha nomeradim bo'ladi va dunyo bo'yicha akkumulyatorda BYD zavod yetkazib beradi. Ana bu. Xuddi shuning uchun BYD hozir narx bo'yicha ham bilsangiz, narxlar boshida 38 ming 40 ming dollar bo'lgan, hozir kecha kunduzi kelib 33 ming 500 dollar bo'lib turibdi. Narx bo'yicha ham bemalol raqobatlasha oladigan yagona zavod bu BYD hisoblanadi. Ana do'stlar, 605 km yuradi, 33 500 ga xarid qilsangiz bo'ladi. Bu nechinchi pozitsiyasi shunda? Eng fulli shu. Eng fulli ham hozir. Eng fulli bu. Bundan kichikroq yuradigani bor. Unda nima farqi bor? Planshetlar kichikroq bo'ladi. Sedinkalarda farqi bo'ladi. Qo'shimcha yestam narsasida farqi bor. Ular telefon qilsa, xudo xolasa tushuntirib o'tamiz. Atak tashqi ko'rinishlari bir xil bo'ladi. Tashqi ko'rinishi, mashina o'lchamlari, razmerlari bir xil. Juda ham yaxshi. Do'stlar, mana qo'ldan kelgancha qisqacha ma'lumotlarni berib o'tdik.
kimga qiziq bo'lgan bo'lsa, foydali bo'lgan bo'lsa, obязательно bitta like'ingizni qoldiring. Bizni kanalimizni rivojiga o'z hissangizni qo'shgan bo'lasiz va kommentariyada o'z izohlaringizni yozib ketingizlar. Kim olgan bo'lsa, realni mana yozib qoldirsa, xalqimiz ham bilishardi kommentariyada. Mingga odamlar bo'lsa, bemalol kommentariyaga yozinglar. Buni quvvatini ham bilib o'tasizlar. 87 kilovatli zaryadni bemalol 25 ming so'mdan 30 ming so'mgacha uy sharoitida to'ladi. Uy sharoitida bemalol to'ladi. Do'stlar, kechga borganda bo'lsa 100 ming so'mdan 150 ming so'mgacha to'ladi. Ko'cha sharoitida 380 ga bistirga qo'yishsa, 50 ming 40 mingdan 50 minggacha ko'cha sharoitida to'ladi. Juda ham yaxshi. Bu aytilmagan ma'lumot edi, video oxirida endi qisqacha bo'lsa ham aytib o'tdik, endi shoshilgan holatda video bo'lgan. Uzr so'raymiz. Do'stlar, mana eng muhim, eng foydali tomoni uyga shunday kechki tomon boradi-yu hamma. Shunday uyga zaryadka qo'yib qo'ya 30 ming bilan to'layapti. Bemalol, aka, men maksimalni hisoblab aytayapman. 87 kilovat 300 so'mdan bo'lsa ham hisoblab olishlar bo'ladi bemalol. Uy sharoitida shu holatda to'ladi. Uyga borishadi, zaryadka qo'yishadi, 7 soatdan 8 soatgacha bemalol to'ldirib beradi. 220 lidan. Gap yo'q, gap yo'q. Bunaqasi faqat mana BYD'da do'stlar. BYD'ni eng arzon komplektatsiyalari ham bor. Bu BYD Seagull bo'ladi. Xudo xolasa keyingi videolarimizda kutib qolsangiz, mana shu Dersk bo'lib turibdi. Monzani yonida. Keyingi tegishli BYD YK ham nalichida tayyor. Qaysi mashinaga qiziqsalar, bemalol telefon qilsa, xudo xolasa mashina tayyor turibdi. To'lov qilishadi. Nomlarga bir kunda chiqib ketadi va shot stravka bilan beramiz. Mashinaga necha yil garantiya beramiz deganlar uchun mashinaga 2 yil garantiya beradi. Motor, korobka, zatnimiz, akkumulyatorga. Ana bo'lmasam. Gap yo'q. Aka, sizga kattakon rahmat. Mana qimmatli vaqtingizni ayamasdan bizni obunachilarimiz uchun aytib berganingiz uchun tushuntirib. Adushi. Do'stlar, podeshkada bo'ling, Kamoliddin uz bilan birga bo'ling. Qo'llab-quvvatlang, podpiska bo'lmagan bo'lsangiz, podpiska bosishni unutmang. Like, albatta, ozgina bo'lsa ham mehnatlarni qadrlagan holatda like'lar bosib qo'yinglar. Gap yo'q. Rahmat sizga. Adushi, mana sizlar bilan ko'rsatib berdik. BYD Champion. Xudo xolasa crash testlar ham qilamiz, buni urib, sindirib, boshqa naqalar qilmaymiz lekin. Tezroq qilamiz.